Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz yana Jahon bozorida gul do'kon, gullar rastalarini davom ettiryapmiz. Hurmatli obunachilar, mana gullarimiz bor ekan. Tog'a siz ham o'tdimmi? Dehqonchilikmi o'zingizda o'tdimmi yo? Bu yoqdami? O'tdim. Aka sizda o'tdimmi? Nomerlarni ko'p ketsa maylimi? O'tdimga ko'pchilik qiziqadi, aloqaga chiqishga xudo xolasa. Nechilik aka? 91lik, 91lik, 614, 3344. Hurmatli obunachilar, mana gullarimiz bor ekan. Bir chekada video qilamiz. Mana shu gullarimiz hammasi o'ttimda bor ekan. Tog'larimiz va palma gullari bor ekan, naryoda. Hozir o't gullarni video qilamiz. Mana shu gullarni video qilib bitta. Hurmatli obunachilar, mana kichkinalari bor ekan. Aka, mana shularning narxini ayta olmaysizmi? Kichkinasini, kattasini. Ko'pchilik qiziqadi mana shu kichkinasi, kattasini narxini. Narigi kattalari 80 ming. Molar, ha? Bular 60 ming, ular 80. Ha, bunisi 60 ming, sorti boshqa. Ha, sorti boshqami? Narigilar 80 mingdan, ha? Hurmatli obunachilar, mana ko'rib tanlab behijolat aloqaga chiqaverasizlar hozirgi aytgan nomerimizda. Xo'p, bu archa moli qarg'a ekan bu? Qirim. Qirimmi? Qirim archasi. Aka, mana shularni ayta olmaysizmi? 400 ming so'm, hurmatli obunachilar, mana tagini baquvvatligini qaranglar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, mana katta palma gullar archalarimiz. Palma guli deyiladi. Palma guli 400 ming. Behijolat chiqaverasizlar aloqaga. Akamiz o'tdim ekan. Bu yerda oddiy archalarimiz bor ekan, mana. Hurmatli obunachilar, mana gerallarimiz. Sezonli gullar ekan bu yoqda. Oddiy gullar. Mana bittasi geran guli so'ragan ekan, hurmatli obunachilar, mana geran gullarimizni chiqarib ketyapmiz. Hurmatli obunachilar, mana geran. Aka, moyam geran, ha? Bugün ham geran, ha? Filargoniya. Nechi pul aka geranlaringiz? Nechi puldan nechi pulgacha? 15 mingdan 35 minggacha. 15 mingdan 35 minggacha. Hurmatli obunachilar. Aka, rahmat katta, charchabinglar. Hurmatli obunachilar, yana davom etamiz. Keyingi gul rastasiga kiramiz. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisiz? YouTube kanaliga qo'yib ketsam maylimi gullaringizni? Hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Gullar bor ekan, keyingi gul rastasi. Mana kaktuslar bor ekan. Kaktuslar. Yürüyün, açılıp kelgandan keyin qol. Olamam, Xitoy bambusi qancha? 50 ming. Xitoy bambusi 50 ming do'stlar. Xolaslarda o'pdimmi? Aloqaga chiqib bemalol o'pdimga foydalanishga ham beraverasizlar, to'g'ri? Foydalanishga ham qilib beraverasizlar. Nomeringizni aytaveramiz. Bu gaplashamiz. 99 513 25 40. 25 40, 513 25 40. Obunachilar. Ana o'pdim. Bu tog'amizga bari moyab gullar ekan. Yil bo'yi yozib qolamiz. Ko'pgina barakali, 40 ming so'm. Bu mavzular chiroyli bo'lsin desiz. To'g'ri, rahmat. Do'stlar, keyingi uzun gul rastasiga o'tyapmiz. Assalomu alaykum. Videoga olib ketsam maylimi gullaringizni? Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, mana do'stlar, keyingi gul rastasi. Javob bermayman sana. Uyga o'zim boshqa tovar. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xola, o'pdimmi sizda? O'pdimmi? Yo'q, muomala qancha? 25 ming. Bir qavat ekan. Ashni avvaliy. Bu nima deb qoldi? Xola, mana shu. Ha, dekabrski kattasi ekan-a? Ha, kichigi. Hurmatli obunachilar. Xola, sizlarda o'pdimi? Ha. Telefon nomerlarini qo'yib ketsam maylimi? Nechilik? 93lik 245 55 83.
Hurmatli obunachilar mana. Bemalol xolamizga chiqib, aloqaga chiqib. Xolamiz aytyapti, o'pdim ekan. Bu qanaqa gul edi, xola? Ha? Qanaqa gul edi? Ularda qayna kelinam deyishadi Andijonda. Ha, Gepastron. ha, Andijon jahon bozoridan. Sizlarda orxideya yo'q, xola? Yo, bormi? Aha. Gullar ham bor ekan. Ular necha pulda xola o'pdimga? deyiladi. Aha. 70 ming. O'pdimgami? Do'stlar mana 70 million ekan. Ko'p nimalar katta yerga o'tasi bunday Mayli, yaxshi bo'ladi. Gullarda ham har xillari bor ekan. Hurmatli obunachilar, men ham gulchilikka kelgandan keyin flokslar, bular flokslar. mana katta yerga yetgani, Ha. temani, ranglilari, hamma ranglari bor. Mashina o'smaydi boshqa. Yo'q, Nasib bo'ladi? globus bo'ladi. Globus. Sariq, bordoviy, oranjeviy ranglari bor. Necha puldan xola bularni? Pachkasi ichidagi bolalariga qarab. 60 talik, 3 yillik ko'chatlari bor. 20 ming. Narxlari arzon, faqat pullar emas. 15 mingdan beradigan inson bor, bolalari ozroq bo'ladi. Ha, u narigilarmi? Narigilar ichida bolalari ozrog'i bor ekan, 15 ming so'mdan ekan. Hurmatli obunachilar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Palmalar bor, arzon, ikkita qoladi. Yaxshi, palmalaringiz necha puldan xola? 15 mingdan. Mana shu 15 ming turishi. Arzon ekan ancha. Hurmatli obunachilar, 15 ming so'mdan. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Dorivor ham bor. Aloe gullar bular. Dorivor narsa. Aloe. Xolamizdan. Qanchadan xola bularni? Ularni 60 mingdan beraveramiz. O'ta sevib qolsin. 60 ming so'mdan. Salomatchilikka foyda, endi dori qilib ham ichishadi, asal bilan qo'sh. To'g'ri, hali aloe suvi ham bormi? Shunisiga. Bu nimani piyozlari xola? Lolalar. Ha, Lolaniki-mi? Hurmatli obunachilar, do'stlar, mana kimga kerak bo'lsa, xolam telefon nomerini aytib qo'ydik, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu akamiz bilan ham bittasizlar. Bu. Bu, hurmatli obunachilar mana. Fillarim. Fil quloqlar ham bor ekan. Mana do'stlar, kimga kerak? Bu xona archasimi xola? Bu boshqami? Shundan. Yo'q, xona archasimi? Narsa. Xona archa. Necha pul mana xona archalar xola? 60 mingdan. Do'stlar, kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin mana. Qolada o'pdim ekan, nomerlarni qo'yib qo'ydik. Inshaalloh kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Aha. Iya, bu haligi yozda ham qolaveradi, qishda ham qolaveradi, bu gulisi. Hech. Aha. Hurmatli obunachilar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Video yoqsa albatta like va podpis qilib boshqa unutmanglar.